Oğlum, men seni hurmat qilaman. Chunki aka uchun, uka uchun, ota-ona uchun qasos olish bu men qadrlaydigan tuyg'ulardan biri. Shuning uchun sen bilan oldinga qarab ketishga tayyorman. Nima deysan? Siz nima desangiz shu aka. Barakalla. Umringdan baraka top. Hali zamon tergov boshlanadi. Bizni qitiqlab ko'rishadi. Agar biz kulib yuborsak, yo'limiz ayroq bo'ladi. Lekin ozgina muddatga sen rozimisan? Men hammasiga tayyorman. Sizni tushundim. Faqat bitta narsani bilib qo'y. Senga sadoqatliman. Sen ham shunday sadoqatli bo'l. Xo'p bo'ladi aka. Rahmat senga. Bora qol. Assalomu alaykum dada. Va alaykum assalom. Kel o'g'lim. Senga aytadigan gapim bor. Eshitaman dada. Endi chet elga ketsang ham bo'ladi. Seni ishlarni izga solish uchun chaqirtirgandim. Hozir endi hammasi yaxshi. Shuning uchun bemalol ketishim mumkin. U yerdagi ishlaring ham qolib ketdi. Dada, men ketmoqchi emasman. Shu yerda qolaman. Uylanmoqchiman, dada. Iye. Uylanmoqchisan? To'g'risini aytsam, sendan unaqa gapni kutmagandim. Kelin bormi? Bor. Yaqinda kimligini sizga aytaman. Albatta o'g'lim, kutaman. Ilohim o'ylagan niyating xayrli bo'lsin. Allohu akbar. Aytganingiz kelsin. Xudo xohlasa xayrli bo'ladi. Mayli. Xursandman. Juda ham xursandman. Obbo akmali. Nega Xudo menga doim shunaqa sinovlar beradi? Men nima qildim? Qaysi gunohlarim uchun? Oyjon, o'zingizni ko'p azoblamang. Hali akam qaytib keladilar. O'sha kuni akang kelmagan kuni yig'lab kelganding. Qani, hammasini ayt. Nima bo'lgan edi? Oyjon, to'g'risini aytsam, meni o'g'irlab ketishgan edi. Keyin akam orqamdan bordilar. Meni qo'yib yuborishdi. Akam esa qoldilar. Lekin orqamdan boraman degandilar.
oyimga aytmadiganlari uchun sizga aytmagandim. Meni kechiring oyijon. Robiya, shuncha voqea bo'lib o'tibdi. Uyalmadingizmi akizjonni xafosiga qo'yishga? Meni kechiringlar. Endi kechirim so'rashdan nima foyda? Agar akizga nimadir bo'lsa, hammasiga siz aybdor bo'lasiz. Oyijon, akam oyimga aytmadiganlariga sizga indamagandim. Bunaqa bo'lishini bilmagandim. Mayli bolam. O'zingni ayblama. Bular ish bo'ldi. Endi Allohdan so'raylik. Ilohim, akang sog'-omon bo'lsin. Kızım, sen menga ana Umidning raqamini topib ber. Gaplashishim kerak. Xo'p, bo'ladi. Lekin Umid akam Timur akam bilan gaplashgandim. U chet elda degandilar. Sarvar qayerda? Sarvar akam Rossiyaga ketibdilar. Men hozir Umid akamga qo'ng'iroq qilaman. Tezroq bo'l. Atiba, yaxshilab o'ylab ko'r. Ertaga ajrim qog'oziga qo'l qo'ysang, biz butkul begona bo'lamiz. Bilasanmi? Ertaga o'g'limiz ham bizdan bir umr nafratlanishi mumkin. Oy beka. Men allaqachon o'ylab bo'lganman. Endi ortga yo'l yo'q. Bizning yo'llarimiz allaqachon ayrilib chiqqan. Bularni hammasini menga xiyonat qilishingizdan oldin o'ylab ko'rishingiz kerak edi. Qanaqa xiyonat, Adiba? Men senga hech qachon xiyonat qilmaganman. Xiyonat qilganmisiz, qilmaganmisiz? Siz ham men ham buni juda yaxshi bilamiz. Tushunarli. O'g'lim qayerda? Onamlarnikida. Ertaga olib borganimda o'sha yerda ko'rasiz. Mayli. Agar sen shunaqa qarorga kelgan ekansan, boshqa choramiz yo'q. Shu yerda to'xtating. Ajrashamiz. Yaxshi qoling. Alo. Hozir. Eshitaman. Da. Bo'pti, olib bor ber. Xo'p. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Alayhissalom. Rahmat. Rahmat. Ke o'tir. Ke qishiq. A bu sherlar o'lib cheborlarning kuni kelibdi-da. Nega endi kuni? Yili degan qishiq, yili. Endi bu yerda necha kun o'tirasiz? Buni xudo biladi, Sher aka. Nafasini siqqil, qishiq. Chunki bu nafas bu g'animat. To'g'ri aytasiz. Nima gaplar endi? Nima rejalar qilyapsiz? Agar men bilan ishlayman desang, aytaman. Rejalarim katta. Albatta siz bilan ishlayman.
Mana şu gapni maslahatlashgani kelgandim oldizga. Xo'sh, nima deysiz, Sher aka? Men bu erishgan narsam bilan to'xtab qolmasman. Bundan ko'proqni istayman. Tushunyapsanmi? Ko'proqini deng. Yana og'iz yirtil ketmasin, Sher aka. Oldin shu narsalarni hazm qilib oling. Keyin bir gap bo'lar. Hazm qilib bo'lganman. Mana endi yigitlarim ham bor. Sarmoyam ham bor. Agar sen ham qo'shilsang, menga har bir qadamlarini aytib turarding. Xo'sh. Ulardan ham pul ishlagin, mendan ham pul ishlagin. Faqat men senga ko'proq beraman. Meni ularga yetkazmasliging uchun. Mana buni kelishuv desa bo'ladi. Ana ular gaplashishni bilishmaydi. Nima bo'lgan taqdirda ham siz bilan biz bitta tabaqadanmiz. Xo'sh. Nima deysan? Ishlaysanmi? Albatta ishlayman. Demak, teparoqqa chiqmoqchisiz. Balan dorga osilaydiman, qayshiq. O'shanda hamma ko'radi. Faqat maslahatim, hozircha hech qanday harakat qilmang. Ketgani ketsin. Qolgani qolsin, Sher aka. Keyin vaziyatga qarab ishlayveramiz. Buni o'zim yaxshi bilaman. Bilsangiz yaxshi. Ha, aytmoqchi. Sizni tergovga chaqirishmadimi? Yo'q. Chaqirib qolishadi. Vaqt nolimi? Hammani dovdiratib tashladi. Mabodo fohishaxona ham sizni qo'lingizdami? O'zing nima deb o'ylaysan? Endi albatta, Sher aka. Yaxshi. Unda seni o'zim chaqiraman. Xo'p. Xo'p, Sher aka. Mayli. Ishlash ko'rsatib qo'yaman hali.
narsalaringni yig'ishtirdingmi? Oy, jon, men ketishni xohlamayman. Nima? Tezroq narsangni yig'ishtir. Yo, men dadamni shu yerda kutaman. Qizim, tushungin, bu yerda qilgan ishimiz yo'q. Unda buvam ketadilarmi? Yo'q, faqat o'zimiz. Robi opamchi. Gap qaytarmasdan bo'l tezroq, yig'ishtir narsangni. Xo'p. Tinchlikmi kelin? Oyi, biz ketyapmiz. Qayerga ketyapsizlar? Uyimizga oyijon. Nimalar deganingiz bu? Siz uyingizdasiz? Uyingizdasiz? Qani bu yoqqa yuringchi. O'tiring. Oyijon, meni kechiring. Ketishim kerak. Temur akam o'sha yerda o'zim surishtirmoqchiman. Oyijon. Qizim. Men sizni ushlab tura olmayman, to'g'ri. Lekin bir narsani hech qachon esingizdan chiqarmang. Biz bir oilamiz. Boshimizga nima kelsa ham birga qarshi olishimiz kerak. Oyijon, Timur akam siz qo'limdan hech narsa kelmayapti. Jon oyijon, meni kechiring. Ketmasam bo'lmaydi. Iltimos. Jon qizim, ketma. Agar Timur kelsa, men unga nima deyman? Sizdan qatta xafa bo'lmaydimi? Irodasizlik qilmang. U yoqda ham nima qilardingiz? Oyijon, men charchadim. Jon oyijon, o'sha yerga borib kutaman ularni. Oyijon. Qizim, sizni uyingiz shu yer. Timurni hammamiz birgalikda shu uyda kutamiz. Mana ko'rasiz. U albatta keladi. Menga ishoning. Oyijon, men ketishni xohlamayman. Qizim, hech qayerga ketmaysizlar. Sizlarning uyinglar shu yerda. Oy, oy, nedi? Jon qizim, boring. Narsalaringizni o'z joyiga qo'ying. Qaytib chiqing. Choy ichamiz, xo'pmi? Xo'p, oyijon. Hali hammasi yaxshi bo'ladi. Menga ishoning. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Mustafa qani? Kelish xohlamadi. Kelish xohlamadi? Nega kelish xohlamaydi? Sizni qanaqaligingizni aytgandim, kelish xohlamadi. Nima deding Mustafa'ga? Sizni xotinbozligingizni ajrashayotganimizni aytdim. Sen xotinni esing joydami? Yosh bolaga shunaqa deydimi, Adiba? Siz qanaqaligingizni bilsin dedim. Qanaqa? Xotinbozsiz. Hozir qayerda Mustafa? Onamnikida. Yaxshi, hozir kelaman. To'xtang, qo'l qo'yaylik. Umidaga noxush xabar bor. Nima gap, tinchlikmi? Temur jasadini topishibdi. Nima? O, nimalar deyapsan? Qanaqa jasad? Bor gapni aytayman. Kecha topishibdi. Bugun eshitdim, u siz yoningizga yugurdi. Ketishim mumkin.
Ey Xudoyim. Nimalar bo'lyapti o'zi? Tinchlikmi xomussiz? Nima baqir chaqir? Nega avzoyingiz buzuq? Tinchlikmasda. U yer bu yeringiz og'riyaptimi? Bilaman sizga ham juda ham qiyin. Dardingiz eshitadigan odam yo'q. Siz menga ayting. Oramizda qoladi, qo'rqmang. Timur murdasini topishibdi. Nima? Timurni? Ha. Voy o'lmasam. Korxon nima bo'ladi endi? Bilmasam. Boshim qotib qoldi. Sizga tashlab ketgan bo'lsa, demak, siz boshqarasiz-da, to'g'rimi? Har narsada hikmat bor, bekor emas. Voy opajon, tinchlikmi o'zi? Nimalar bo'lyapti? Uyingizga qanday kelib qolganimni bilmay qoldim-am. Bilmadim, Rano. O'zim ham tushunmayapman. Biri kelib, Temur chetelga ishga ketdi deydi. Biri kelib, mana bu noma'lum jasad Temurga tegishlimi deydi. Peshonamda shukrlar ham bormi-da, Rano? Voy opa, hali ham jasad kimniki ekanligi aniqlanmadimi, a? Yo'q. Hali u jasadning yonida bolaginamga tegishli hujjat buyumlar chiqqanmish. Ko'rib yuragim yorlaydi-da. Oy. Opajon, bo'ldi, siqilmang. Mana ko'rasiz, hammasi yaxshi bo'ladi. Balki u Temurmasdir. Nima qilas oldindan o'zini qiynab yig'lab opa? Meni yuragim sezyapti. Temur tirik. Iloh. Ilohim, aytganing kelsin. Aytganing kelib, Melisalar tashgan bo'lsin. Opa, bu gaplardan keliningizni xabari bormi? U ham bir ahvol bo'lib yuribdi. Voy bechora. Opa, sizga nima bo'lyapti, opa? Tez yordam chaqiringmi? Tortmani qara. A? Tortmani qara. Tortmadi. Hozir. Hozir. Ober. Hozir, hozir. Mana doris. Mana shunisimidi? Mana. Oling, ichib oling. Voy opa jonim. Endi rushnolikka chiqaman deganingizda hali shu kunlar ham bormidi boshingizda, opa? Ey Xudoyim. Rano. Robiyga qo'ng'iroq qil, tez kelsin uyga. Xo'p, hozir, opa. Ungacha siz dam izob turing. Hozir. Xullas, hamma yig'ilgan ekan. Aytadiganimni aytib olay. Menimcha, hammani itta dumi bo'lib yurish jonga tegdi. Shuning uchun men sizlar bilan yelkama yelka turib, yo'limizdagilarni olib tashlab, o'zimizni biznesni yo'lga qo'yishni taklif qilaman. Men qarshiman. Qarshisan? Bu juda xavfli yo'l. Sen
vaqtni qanday o'tganlarini ko'rmading. Shuning uchun og'zinga kelganini gapiryapsan. Sen agar xohlamasang, o'zing bilasan. Sensiz ham bu ishni amalga oshirsak bo'ladi, to'g'rimi? Lekin sizlar noto'g'ri yo'ldasizlar. Sen hali bilmaysan-ku qanaqa ulush olishingni. Nima, u bizdan ko'p ulush oladimi? Hamma qilganiga yarashasini oladi. Xo'sh, bu endi meni rolim qanaqa? Sen bir ikkitasini yo'ldan olib tashlasang bo'ldi. Qolganini o'zimiz amallaymiz. Gap, o'sha odam kimligi haqida ketyapti. Men uni o'zim senga alohida aytaman. Eng qizig'i men qancha olaman? Buni alohida sen bilan gaplashamiz. Men Ilhom bilan birga ishlayman. Bu seni xohishing, Habib. Mayli, unda ketdik. Biz ketdik. Men shu Ilhomga ishonmayman-da. Men hammanga ishonmayman. Bu yaxshi. Endi men ketay. Men sizga Javlonning rejalari haqida aytaman. Albatta aytasan. Xo'p. Javlon aka. Davlatov keldi. Obbo. Ha, mayli chaqir kirsin. Xo'p. Assalomu alaykum, janob Davlatov. Xush kelibsiz. Xush vaqt bo'ling. Qadamlarga hasanat, marhamat. U bu narsa ichasizmi? Yo'q, rahmat. Choy, kofe? Rahmat. Savollarimni berib tez qaytib ketaman. Bilasizki, bizda bir maqol bor. Kelish mehmondan, ketish mezbondan. Men mehmon bo'lib kelganim yo'q. Unda quloqim sizda. Vaqt to'limi masalasiga keluvdim. Qarindoshingiz.